afg'onistonlik qizlar orasida Barno kabi tikvonduchilar barmoq bilan sanarli. U bu sport turini 5 yoshidan boshlagan. Ammo nima uchun aynan tikvondu deb so'rayman undan. Tikvondu otamning sabablari bilan boshladim. Meni kichkinalikdan beri hayolim gimnastik qilmoq edi. Ki vujudim ham ko'p esnak edi, musoyit edi vujudim ham shunga. Ammo otam aytdilar-ku, gimnastik emas, tikvondu qilaylik dedilar. Endi shukr Xudoya 14 yil bo'ldi bu yil. Barno o'tgan 14 yil ichida ko'plab musobaqalarda Afg'oniston tomonidan ishtirok etgan va qator muvaffaqiyatlarni qo'lga kiritgan. İzmir'de İslam Olimpiyatları'da ikinci bo'ldim. Afg'onistonni atiya bayrog'ini ko'tardim. İtalya'da kulüpler arası şahsi bir musobaqada ITF musobaqasida birinci bo'ldim. Orada yine bayrog'ini ko'tardim. Sonra Afg'onistonni o'zida ketdi musobaqalarga kirdim. Turkiyaning ichida İstanbul'da ve Turkiyaning o'zida musobaqalarga qatildim, ishtirok qildim. So'nggi yillar Afg'onistonda ham sport sohasiga e'tibor kuchaygan. Va hatto sport bilan shug'ullanuvchi ayollar soni ortgan. Ammo nafaqat Afg'oniston ichkarisi, balki tashqarisida ham bir afg'on oilasi qizini sportga yo'naltirishi osonlikcha qabul qilinmaydi. Men o'zim ustozi tekvondoman. Afg'onistonda tekvondo qilaydim, 12 yoshimda boshladim. Qizlarimni ham o'zimday ozod millatiga xizmat qilayotgan bir juvon bo'lsin dedim. Buning uchun ko'p kuchishlar qildim. Hatto tamomi yoshiliqlarimdan, katakorlarimizdan, qavmlardan tahdid oldim. Qiz bolani sen varzishga yubording, sport qildirding deb ko'p tahdidlar oldim. Yana ham hech bir talantini gaplarga quloq solmadim. Chunki avlod meniki edi. Bir kun vatanga borib xizmat qilar deb umid qildim. Barnoning o'zi bugun ustoz. Sport klubida tikvondodan saboq beradi. Shogirdlarim bor, shubhalar bir 35 ga yaqin shogirdim bor. Ayol erkak qorishiq, kichkina katta demadan shogirdlarim bor. Bu gal men ham mashg'ulotga qo'shildim. Buni endi men ham bu sport turini mashq qilib ko'rdim, albattaki tekvonduni, lekin bu juda oson bir ish emas ekan. Barno bir oddiy ayol sifatida ko'pgina qoliblarni buzib bu yerga yetib kelgan desak mubolag'a bo'lmaydi. Ayni paytda Barno qobila sifatida ta'sil olgan. Qobilalikni o'qiganimdan so'ra ko'rdimki, meni xushimga keldi bu maslak. Chunki bir bacha tug'yanida avval bilan meni quchog'imga keladi. Boshqa bir narsa bu, hamma ishlardan boshqa. Qobilalik bir insonni in avvalki in sof in mavsum holini avval bilan bizda ko'ramiz. Barnoning orzulari bir dunyo. Eng asosisi Afg'onistondagi ayollar og'irini yengil qilishdir. Afg'onistonga ketib, orada bir shifoxona ochmoqchiman. O'rni doktorlari ham ayol bo'lsin, hamshiralari ham ayol bo'lsin, o'rda yerni supurayotgan nafari ham ayol bo'lsin, darajada to'xtayotgan nafari ham ayol bo'lsin. Chunki o'ra kelgan nafar rohat bo'lsin. Bir ayol ketib, bir doktor erkak doktorga dardini ayta olmaydi. Bilasizki, biz Afg'onistonimiz shunda. Mundo bir proje qilamanki, inshaalloh ham ayollar uchun sport joyi ochaman, hamda bir shifoxona ochaman inshaalloh. Ayol kishi uchun ilmli, kasb, hunarli bo'lish nimasi bilan muhim deya savol qo'yaman. Bir erkakni aytim bersangiz, bir nafar aytim bermish bo'lasiz. Agar bir ayolga aytim bersangiz, bir narsalar o'rgatsangiz, bir formulani hammasiga bir narsalar o'rgatgan bo'lasiz. Chunki bir formulani asl idora etayotgan, asl tarbiyasini berayotgan bir onadir. Ona bilmasa, bachalar ham o'rganmaydi. Agarki ona bilinchli bo'lsa, o bachalar ko'p yaxshi bo'ladi, eğitimli bo'ladi.